assalomu alaykum aziz bolajonlar 4 sinf odobnoma darsi ushbu dars bir haftada bir marta bo'ladi biz bu darsga puxta tayyorlanishimiz va hamisha ushbu darsdagi hikoyalarni uydagi kattalar bilan muhokama qilishimiz lozim bugun biz sizlar bilan ma'naviyat insonni ulug'laydi mavzusini o'rganamiz lekin avval keling o'tgan darsdagi mavzuni biroz yodga olsak yaxshilik deganda nimani tushunasiz sizga ham birov yaxshilik qilganmi barcha insonlar yaxshilik deganda turlicha tushunishadi kimdir uydagi og'ir ishlarni qarashib oyisiga yordamlashsa yaxshilik deb tushunadi yana kimdir qo'shnisini uyiga og'ir yuklarni olib kirib bersa qariyalarni yo'ldan o'tkazib qo'ysa yaxshilik deb tushunadi hamma yaxshilikni har xil tushunadi lekin yaxshilik hamisha yodda qolishi kerak yomonlik qilgan insonga hech qachon yomonlik bilan qaytarish kerak emas nima uchun allomalar yomonlikka yaxshilik bilan javob qaytarish kerakligini uqtiradilar hozir aytganimdek yomonlikka hamisha yaxshilik bilan javob qaytarish kerak toki yomon odam xatosini tushunib yetsin yaxshilik hikoyasini o'qib mazmuniga diqqat qiling ra'noning buvisi yaxshilikning foydasi yomonlikning zarari haqida nimalar dedi siz ushbu hikoyadan qanday xulosa chiqardingiz albatta ra'noning buvisi ustozi bergan hikoyani tuzishda yordam berdi va to'g'ri maslahatlar berdi ra'no ham ushbu maslahatlarga diqqat bilan quloq soldi agar yodingizda bo'lsa biz bu matnni o'qigan edik a javoblarni yozdingizmi barakalla keling unday bo'lsa ushbu matnni siz ham uyda o'qiganingizni tekshirib ko'ramiz dunyoda topayin desang birovga zarracha qilma mana shu yerda hikmatli so'zning ayrim so'zlari tushib qolgan keling shu so'zlarni aniqlasak mendan oldin topgan bo'lsangiz unda tekshirib oling to'g'ri dunyoda topayin desang omonlik birovga sarracha qilma yomonlik shu o'tgan mavzuda o'tilgan hikmatli so'z edi siz tekshirganingizda albatta topa oldingiz ana endi yana bir maqolga diqqatimizni qaratsak daraxt bilan odam bilan u maqol lekin bu maqol to'liq emas yodingizda bo'lsa ushbu maqolni ham o'tgan mavzuda o'rgangan edik qani bir tekshirib olaylikchi daraxt ildizi bilan odam do'stlari bilan ana endi maqolamiz to'liq bo'ldi haqiqatdan ham inson do'sti bo'lmasa bu dunyoda yolg'iz qolib ketadi inson do'stiga ishonsa u bilan birga harakat qilsa albatta maqsadiga erishadi daraxt ildizsiz o'smaydi maqolni qarang ota buvalarimiz bizlarga qanchalik chiroyli iboralar chiroyli maqollar chiroyli hikmatli so'zlarni qoldirib ketishgan endi yangi mavzuni boshlaymiz ma'naviyat insonni ulug'laydi bu mavzuni diqqat bilan tinglang ma'naviyatni yuksaltirish uchun ko'p o'qib o'rganishimiz dunyoqarashimizni boyitishimiz kerak bunda bizga kitoblar yordam beradi kitob insonning eng yaqin do'sti hamrohi afsuski ayrim tengdoshlarimiz qimmatli vaqtlarini behuda ishlar bilan o'tkazishmoqda ayni kelajakka poydevor qo'yadigan yoshda vaqtimizni foydali ishlarga sarflash bilim olish ko'p kitob o'qish eng to'g'ri yo'ldir bolajonlar sizlar ham kutubxonalarga borganmisiz turli kitoblarni o'qiganmisiz albatta o'ylaymanki siz ham kutubxona a'zosisiz va o'zingiz yoqtirgan yo'nalishdagi kitoblarni tanlab o'qib borasiz kimlardir sarguzasht kitoblarini kimlardir badiiy asarlarni yana kimlardir ensiklopediya kitoblarini sevib mutolaa qiladi kimlardir esa hayvonlar hayvonot olamiga juda qiziqadi ana endi yana bir muhim jihatga e'tibor qaratsak ma'naviyat deganda de, faqatgina mutolaa emas biz uni san'at bilan ham uyg'unlashtirishimiz mumkin mamlakatimizda yoshlarga iqtidorini va qobiliyatni ro'yobga chiqarish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan shahar va qishloqlarimizda musiqa san'at maktablari sport to'garaklari bolalar ijodiyot markazlari faoliyat ko'rsatib turibdi o'ylaymanki ichingizda musiqa maktablariga sport maktablariga a'zo bo'lgan va u yerda yuqori cho'qqilarga erishib kelayotgan o'quvchilarimiz ham yo'q emas men ularni ayrimlarini hattoki taniyman barakalla aziz o'quvchilar kimda kim musiqaga sportga yana boshqa bironta to'garaklarga qiziqsa albatta shu to'garaklarga a'zo bo'lsin va o'z ma'naviyatini yanada kuchaytirsin endi ushbu mavzudagi bir hikoyat bilan tanishsak avvalambor ushbu hikoyatni kim haqida ekanligini aytib o'tmoqchiman ushbu hikoyat buyuk bobokalonimiz amir temur haqida amir temur buyuk shoh va sarkarda bo'lganlar yodingizga tushdimi ha amir temur deganda ko'z oldimizga go'zal samarqandning eng go'zal maqbaralarida qad ko'targan binolarning oldida buyuk bir shoxs ko'z oldimizga keladi haqiqatdan ham amir temur butun dunyoga mashhur inson biz amir temurni yodga olganda albatta yodgorliklar va shaharlar ko'z oldimizga keladi chunki amir temur sababli mana shu yodgorliklar bizga meros bo'lib qolgan ana endi diqqat bilan hikoyani tinglang va bu hikoyadan kerakli xulosalarni olishimiz kerak barakalla ming oltinga teng hikmat bir kuni padar buzrukvorimiz amir tarag'ay bahodir ko'p qo'ylarni menga berib samarqand bozoriga savdoga yo'lladilar qo'ylarning hammasini ming oltinga sotib pullarni belga bog'lab sayr qilib yurur edib. bir necha xushovoz qalandar odamlarga so'zlab turgan ekan qo'lida qog'oz sher bitilgan u der edi shu yozuvning qadriga yeting kim ming oltinga olsa dunyoning oxiriga yetadi himmatim jo'shib ming oltinni qalandarga tutqazdim u menga tikilib turdida so'ng nasl nasabimni so'radi aytdim so'ng tayinladim bu xaltni otang oldida o'qi borguncha ochma qog'ozni keltirib otamga berdim ochib o'qidilar Forschi ruboiy ekan ma'nosi quyidagicha zulm bilan dunyoda nom qoldirib bo'lmaydi jamshid sulaymon iskandarlar o'tib ketdi navbat senga ham yetishi tayin dunyoga keldingmi yaxshilik bilan nom qoldir ruboiyning muallifi o'sha qalandar alloma shoir kamol xo'jandiy ekan u zotni otam ko'p hurmat qilar ekanlar barakallo o'g'lim oltinlarni ko'p dono ishga sarf etibsan endi ming oltinga olgan ushbu hikmatga qat'iy rioya qilishing lozim otamning aytganlarini bosh ustida tutdim temur tuzuklaridan ko'rinib turibdiki amir temur bobomiz o'ta to'g'ri qaror qabul qilganlar ularning qarorlari ming tilloga ular o'zlari istagan narsani olishlari mumkin edi yo'q bobomiz aynan shu hikmatli so'zni sotib oldilar yo'q ular pulni bekorga sarflamadilar ular hayotlarida hikmat har narsadan ustun ekanligini tushunib yetdilar otalari ham ularni ma'qulladilar ana endi ayrim tushunarsiz so'zlarni o'rgansak ushbu matnda ayrim tushunarsiz jihatlar mavjud bu yerda padari bor. bu, bu inson ota qadimda insonlar otasiga padarim padari buzrukvorim deb murojaat qilishgan qalandar yurtma yurt kezib diniy bilimlarni targ'ib qiluvchi inson ayrimlar ularni qalandar deb chaqirishgan hozirda bunday so'zlar ishlatilmaydi ruboiy ruboiy to'rt qatordan iborat bo'lgan ibratli she'r ko'p shoirlar ruboiylar yozishgan jamshid iskandar kuch quvvatda tengsiz afsonaviy podshohlar sulaymon payg'ambar va podshoh demak bu matnda biz haqiqiy hikmat haqida o'rgandik bu yerda siz ko'rib turgan inson to'g'ri topdingiz Amr temur bobomiz Amr temur bobomiz yillar oshi hammaning yodida qolgan buyuk inson bu insonni barcha qadrlaydi va yodga oladi ana endi sizlar bilan uyga vazifani bilib olsak uyga vazifa 80 betdagi savollarga javob topish temur tuzuklarini o'rganib kelish uyda siz mana shu matnni kattalar bilan birgalikda o'qing notanish so'zlarni albatta daftaringizga yozib oling o'zingiz ham ma'naviyatni ulug'lash uchun qanday hissa qo'shishingiz mumkinligi haqida o'ylab ko'ring siz ham ko'p mutolaa qiling temur tuzuklari kitobini topib ana shu kitobdan mutolaa qiling bundan boshqa yana ta rivoyat topsangiz uni ham kattalarga o'qib so'zlab bering chunki hikmatni kitoblardan olish mumkin albatta hikmatli so'zlar hamisha kitoblarda bo'ladi o'ylaymanki siz ham ko'p kitob mutolaa qilasiz shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darsda ko'rishguncha xayr bolajonlar e'tiboringiz uchun rahmat <tik>